Barchaga salom, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, kuzatuvchilar, Facebook yurtdoshlar, aziz yurtdoshlar. Xabarlaringiz bor, bugun Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Xaytbayevich o'zini xalqqa murojaatini yo'lladi. 2021-yil davomida qilingan ishlar, Farg'onaning yutuqlari va kelgusida qilmoqchi bo'lgan ishlar haqida jamoatchilikka murojaat qildi. O'zini kerak qaysidir bir ma'noda haliga yilnomasini ko'rsatib o'tdi desak ham bo'lag'i bo'lmaydi. Hozir shov-shuv bo'lyapti ijtimoiy tarmoqda. Xayrulla Bozorov aytdi, Farg'onada fuqaro yoki amaldor ozida 500 million olar ekan deb. Bu qanchalik rostda hech kim ishonmayapti. Men bu videoda shaxsan Bozorov o'zi gapirgan gapni hozir ilova qilaman. Bu haqiqatan ham rost xabar. Xayrulla Xaytbayevich bugun sessiyada aytdilar. Nafaqat amaldorlar dedi. Balki oddiy fuqarolar ham ozsa, o'sha 1 kilo ozganiga 500 million pul oladi. Bu degani 5 kilo ozsa 2,5 million pul bo'ladi degani. Undan keyin 10 million oladim boshqa ham hojat qolmay qoladi. 10 kilo ozsa ham boshqa qilsa ham hojat qolmaydi o'sha dedi. Hozir sizlarga ushbu videoda batafsil men havola qilaman. Sizlar bilan Shermuhammad Dehqonov bo'ldi. Uni tartibi qanaqa bo'ladi? Alohida komissiya bo'ladi va shahar va tumanlarda hozir nizom ishlab chiqilyapti. Bugun deylik, mana bugungi chislada o'zini poliklinikasiga bordi deylik. Alohida shu poliklinikani belgilab, o'sha poliklinikada ro'yxatdan o'tadi. Bugungi borgan vazni deylik 100 kilo yoki 150 kilo. Registratsiyadan o'tib qo'yadi. Mana bugun 2021-yil 20-kuni bordim. Vaznim 130 kilo edi. 6 oyda keyin agar 5 kiloga kamaytirsa, shunga hozir endi aytishimiz mumkin 2,5 million, eng kamida 500 mingdan 1 kiloga 500 ming beramiz. Tasavvur qiling. Kulgi. Yo, o'zi kulgilik, lekin shunday qilmasa bo'lmaydi. Bu ham Farg'ona tajribasi bo'ladi. 5 kilo yetkazsangiz 2,5 million pul beramiz. 10 kilo tashsangiz 5 million pul beramiz. Undan keyin unga pul berish hojati yo'q, o'zi ham 10 kilo tashisa bilasizmi, yengil bo'lib qoladi, hayotga ko'zlari ochiladi, umuman dunyoga boshqacha ko'z bilan qarashni boshlaydi. Bu tagida shu ma'no yotibdi xolos.